Assalomu alaykum. Biznesmen kutubxonasi va onlayn trening kanalining a'zolari. Men ismim Eson Tohirjon. Biznesmen kutubxonasi va onlayn trening kursining asoschisi va admini bo'laman. Bugungi mavzuyimiz adashmasam 6-dars bo'lishi kerak. Bugungi mavzu boylar va kambag'allarning bir-biridan farqlari. Darsimizni bir ajoyib gap bilan boshlaymiz. Men ham o'qigandim bir paytlar. O'sha qaysidir bir kanallarda o'qiganman, internetda ham ko'rganman. Xullas, aytayapti, yozyapti. Agar deyapti, oyiga 50 million dollar topadigan odamni bor budini tortib olsang deyapti. Bor budini majburlabmi, xullas, o'g'irlabmi, tortib olsang deyapti. Yana uje u odam bor budini yo'qotgandan keyin mashu yana bor bilimini ishga solib, u qilib, bu qilib tanish bilishlarni yo'qlamagan tanish bilishlar ishga solib, qanaqadir bir garo evaziga boshqa bo'lib, xullas o'ta katta tavakkalchilik bilan o'sha odam yana uzoqi 6 oy ichida yana xuddi o'shancha daromad topadigan odam bo'lib qoladi deyapti. Keyingisi. Agar oyiga 10 ming dollar topadigan tadbirkorning pulini tortib olsang jamiki pulini. U ham bor tanishini ishga soladi, bor qobiliyatini ishga soladi, kecha kunduz tinmasdan ishlaydi, boshqa qiladi. Shu 5 oy yo 3 oyning ichida u odam ham yana o'sha bob boyaqidek o'sha tadbirkorligi bilan qana qilayotgan odam. Mana shu gapda jon bor, chunki Ikromjon Tojiddinov aytgan bizni deyapti, o'zimiz imtihonimiz bor deyapti, o'sha ustozlarimizga topshiradigan imtihon. Bir yilda 100 ming dollardan oshiq pul topish kerak, faqat noldan boshlab deyapti. Ya'ni ko'chada qolib ketgan holatda ham, bitta tursuyda qolgan holatda ham polni o'zini tiklab keta oladigan bo'lib biz o'zi professional bo'lishimiz kerak degan. Xuddi shuni singari o'sha odam shuna bo'ladi deyapti. 3 oy ichida yoki 5 oy. Agar oyiga endi bunday bizning sharoitimizdan kelib gapiradigan bo'lsak, oyiga agar 5 million so'm topadigan qanaqadir bir menejermi, buxgalterimi, xullas mana shularni ishdan olib tashlaydigan bo'lsak, endi ishdan haydaldi hisob. Ana shu odam ish qidiradi, boshqa qiladi, yana u ham bor tanishini ishga soladi, boshqa qiladi. Xuddi o'shuncha anaqa nima deydi, yana xuddi o'shuncha oylik beradigan boshqa ishni topadi. Hop, endi sekin-sekin kichrayapti. Endi oyiga 2 million so'm topadigan oddiy bir guruschikmi, boshqami, xullas shunaqa odam ishdan haydaladigan bo'lsa, shunaqa ish odam ishda haydalsa nima bo'ladi? U odam ham uzog'i bir oy, u odamdan ish topish uzog'i bir oy yoki 15 kun ichida sirasi уже boshqa tanish bilishlar, seni oldingda joy bormi yo'qmi, buni asha tem bo'lma Rossiyada yurganlar biladi. Masalan, men o'zim ham Rossiyada ishlaganman deganman oldin ham Rossiyada yurganlar biladi. Eplas uzog'i bir oy ichida yerni tagidan bo'lsam ish topadi boshqa o'sha tanishlarni ishga solib bo'lsa ham. Endi oyiga o'rtacha 100 dollar yoki undan ham oz topadigan oddiy magazin farroshini ishga soladigan bo'lsa, u ishdan haydaydigan bo'lsa, uzr, ishga soladigan deyapman. Ishdan haydaydigan bo'lsa, bor budun tortib olib, nima qiladi? Uzoqi bir haftani ichida boshqa magazin yoki boshqa kafe nima yana xuddi o'shunday o'sha magazindir, kafeindir, yana xuddi o'sha bob boyoqidek pol artadi ham bo'lib ishga kirib oladi. Endi bu yerda holat hammasiniki bir xil ketyapti. Yuqorida aytgan 50 million dollar topadigan odam ham xonavayron bo'ldi. Endi eng pastdagi xonavayron bo'lib уже hech nimasi qolmadi-da, endi hech nima yo'q, bir kapeyka yo'q. Endi mayadagi 100 dollar oladigan farrosh ham
xonavayron bo'ldi. Ya'ni bor budda ayrildi. Ya'ni ikkalasi bu yerda bir xil odam. Ya'ni bitta narsa turibdi, bir xil imkoniyat. Bitta prezident, bitta yurt, bitta hokim, bir xil muhit, bir xil ko'cha va hokazo. Lekin bu yerda eng katta farq nima? Bu yerda o'sha haligi 50 million dollar pulini olib oldirib qo'ygandan keyin haligi odamning miyasiga bo'ldi, endi men pishdim. Endi sekin men ham ko'cha-pocha shu pulni farroshlik qilsam qiladigan bo'lib bo'ldim degan narsa kelmayapti. U narsani o'ylashni ham xohlamayapti. Ha, endi bu yerdagi haligi ishdan bo'shab bor budda ayrilgan farrosh, bo'ldi, nima men umrim davomida men farroshlik qilib olamanmi? Ha, bo'ldi. Men ham bir shat o'zim bir shaxsiy biznesimni ochay. Harakat qilay. Ashincha odam, shuna qilib harakat qilib o'zining shaxsiy biznesini ochadi, boshqa qilyapti. Qachongacha men farrosh bo'lib birovlarni o'sha kafesini tozalayman, boshqa qilaman. Bo'ldi, endi men biznesmen bo'laman demaydi. Ana bu yerda eng katta farq boy bilan kambag'alni, insonni ajratib turadigan narsa insonning fikrida ekan. Ya'ni ana shu bu yerdagi birinchi haligi xonavayron bo'lgan boy farroshlikni o'ylamayapti. Farroshlik uni bo'shab turib, undan katta lavozimga yoki mashin hech bo'lmasa ham guruchchi bo'lishni, shunaqa o'zidan katta narsaga erishishni xohlamayapti. Yoki o'ylashni bilmaydi, xayoli kelmaydi. Ya'ni biz birinchi o'rinda inson boy bo'lish uchun birinchi o'rinda biz o'zimizni fikrlash tarzimizni o'zgartirib olishimiz kerak. O'sha siz o'sha bo'ladimi, bo'lmaydimi degan ishlarni kimlardir qilib yuribdi, bo'g'izyapti. Endi ha bu kimlardir uji bo'ldi, buni egallab bo'lgan desiz ham adashasiz. Hamma yo'ni o'zining yo'nalishi bor, o'zining xillari bor. Shuning uchun inson avvalambor o'zini fikrlashidan kelib chiqib, agar insonning fikrlashi, insonni boy qiladigan fikrlashi. Daje yana aytadi, dunyodagi hamma jamiki odamlarni, pullarini tortib olib, har biriga o'sha bir xildan pulni tarqatib chiqsa ham, vaqt o'tgandan keyin, ya'ni bob boyaqidek, boy boy, kambag'al ya'ni kambag'al bo'lib qoladi, deyapti. Ya'ni inson qachon ya'ni boylar kabi fikrlaganda, oldingi mavzuda aytganimdek, boylarni yaxshi ko'rganda, boylar qanday fikrlaydi? Boylar kimga nima deydi, yaxshilik qilsam ekan yoki pul tomonidan olib aytganda, kimni hojatini chiqarib, kimlarnidir hojatini chiqarib, qanchadir pulni olsam ekan deb o'ylaydi. Ha, kambag'al kim menga yordam berarkin? Kim menga mana shu ishimga yordam berarkin, yaxshi bo'lardi shuna deb birovdan yordam kutadi. Mana bu yerda katta farq. Ya'ni boy osmonda oyni ko'rsa, suvda oyni ko'rsa deydimi? Shu kambag'al balchiqni ko'lmakda loyni ko'radi deydi. Ya'ni bu yerda nima deyapti? Kambag'al imkoniyatni ko'ra bilmaydi. Misol uchun yana bitta aytadi, men o'sha o'zim o'qigan maqollarni bitta-bitta aniq beryapman-da, seni agar kambag'al bo'lib tug'ilganing, bu seni aybi emas. Agar sen shu kambag'al holda o'tib ketsang, bu seni aybi. Chunki senga Alloh ashincha imkoniyatni berib qo'yapti. Qarang, bizga Alloh aql berdi, kuch-quvvat berdi, sog'lik berdi. Mana shu narsalarni hammasini ana shu ritmlar bo'yicha yaxshilab, bajarilsa, yaxshilab ritm bo'yicha olib ketilsa, albatta qaysidir sohasida inson yorib chiqadi. Bu dunyoda qaysi odam kim ko'proq pul topish mumkin? Savol mana. Kim ko'proq pul topish mumkin? Qanday qilib?
Bilgeys'te şotiga sekundiga $250 tushar ekan. Ha mana uzi mana shu gapni aytganimcha ham uni shotiga kam $1000 tushib bo'ldi mana. Ya'ni bu yerda nima bo'lyapti? Robert Kiyosaki aytgan. Millionlab daromadlarini ishlab topish uchun millionlab insonlarga yordam beradigan, hojatini chiqaradigan bir ish qil deydi. Ya'ni o'sha Bill Gates nima qilgan? O'sha hammani uyida bor kompyuterga hammaga qulay qilib Microsoftni o'rnatgan. Shundan keyin uni ichiga reklama tiqadimi, boshqa qiladimi, xullas mana Bill Gates shodiga falon pul tushiradi. Ana. Undan keyin mana Joseph Daly Amazon kompaniyasini boshlig'imi, o'sha. Adashmasam yo 1 minutda yoki 1 sekundda o'shani saytidan, o'sha kompaniyasidan 164 ta narsa xarid bo'lar ekan. Ya'ni odamlar uydan turib sotib olyapti-da. Sen ko'chaga chiqma. Uyda o'tiraver. Ishdan qolma yoki bolangga qarasang, bolangga qarab turaver. Sen xalos bizga manoni olamiz deb qo'ysang bo'ldi. Biz seni uyingga olib borib beramiz deb yengillik qilib beryapti. Ya'ni odamlarga yengillik qilib bergani uchun pullar bilan siylayapti. Mana Amerikada o'sha bir paytlar o'sha 2 yil oldin bo'lgan ekan bu. Xullas pizza zakaz qilganda o'sha pizzani endi uzoq vaqtga borguncha sovib qolar deganda. Endi uzoq vaqt bo'yi uchun bilan pizzani ana qilib zakazlar kamayib ketdi. Bu endi 5-10 km uni olib borguncha pizza sovib qolib. Da taslim bo'lgan odam nima qiladi? Ha, bo'ldi. Bu endi bizni pizzamiz o'tmay qoldi. Bo'ldi endi nima qilamiz endi? Endi yo'l uzoq. Ha, bu yerda qanaqa pishiramiz? Qanaqa qilamiz? Bo'ldi deb taslim bo'ladi, qoladi. Lekin ular odamlarni ana shu javobiga nima degan? Ne? Asha avtobusga o'xshagan mashinada pizza pishiradigan bo'lgan. Misol uchun ketyapsiz mana joyga pizza olib keling deydi, bo'l deb turib, mashinani ichida uji pizza tayyorlanaveradi. Uji haligini uyiga uji borguncha duxovkaga solib, qaynoq holatda shuni duxovkadan olib, shuni beryapti. Mana. Vaziyatda haligi odam klient aytgan pulini beradi. Ya'ni boy bo'lishni xohlasanglar, insonlarning ehtiyojini chiqarishni o'ylash kerak. Misol uchun men nima qilsam menga biroq pul beradi. Tasavvur qiling, undan oldin men kim menga qaysi ishimni qilib bersa, qaysi ishimni bitirib bersa, men o'sha insonga pul beraman. Shu savol. Endi uni alohida mavzu qilamiz. Bu endi bu yoqqa o'tib ketsam juda ham ko'payib ketadi. Shuning uchun birinchi o'rinda fikrlashni o'zgartiringlar. Bu dunyoda pul kam. Va buni o'zi o'sha boylar faqat haromdan pul topadi, talant-taroj qiladi. Tanish bilish degan narsani umuman esdan chiqaringlar. Chunki men ko'p odamni ko'rdim, o'zim ham hayotimdan o'tdi. Odamni muvaffaqiyatga erishish uchun minni bu tanish bilish bo'lish kerak emas. Tanish bilish bilaklarda hamma yo'q, tanish bilish bo'lib ketdi. Tanish bilish bo'lmasa kapeykasan, anaqa manaqa yo'q. Yo'q. Imkonini qilsangiz, o'sha tanish bilish ham topiladi. O'sha tanish bilishni o'zi sizga taklif beradi. Siz mana ishni mana qiling, anaqa manaqa deb o'zi sizga taklif beradi kerak bo'lsa. Shuning uchun bu dunyoda imkoniyatlar juda ham katta. Tem bo'lay mana hozir. Doim mana Oybek Qosimov aytadi. Qayerga kelsang, Google'ga YouTube'ga nimani yozsang chiqarib beradi. Oshig'i bilan ishlab chiqaruvchidan tortib xizmat ko'rsatishgacha. Shulardan foydalanib nahot ekan bitta biznes boshlamasangiz deydi. Albatta fikrlash tarzimiz o'zgartiraylik. Ya'ni biz boylardek hamma yo'q yetarli mo'l ko'l holatda faqat o'sha meni
cho'ntagimga qanday tushirishim mumkin degan savolni o'zimizga berib, odamlarning ehtiyojini aniqlab, biz faqat to'g'ri fikrlar olsakgina bizga ana shu million pullar oqib keladi. Bunga men garantiya beraman. Hammalarga rahmat tinglaganlar uchun. Qo'limdan kelgancha men ham o'qigan maqolalarimdan, ko'rgan videolarimdan, Mardon Masharipovning gaplaridan, Oybek Qosimovning gaplaridan, Jalon Ibrohim ustozim gaplaridan, Ibrohim Gulyamov ustozimning gaplaridan, qolgan psixologlarning gaplaridan olib gapirib berdim. E'tiborlar uchun rahmat. Sizlar bilan Eson Tohirjon bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.